Bilganlaringdek, Boy va kambag'alning ikkinchi qismi ham chiqdi. Mana bu endi yangi uyim, o'tgandan xunukroq. Qani endi bugunga nima bor ekan? Iloji yo'q. O'tirib yeyman endi shuniyam. Kambag'al. Yeb bo'lmayapti, qornim to'q ekan. Qani. Uyga qaranglar chiroyliligini. Boyam his qiladi o'zi. Kech tushyapti manimcha. O'sha bu kun uyda o'tirib turay. Ya bo'ldi, bu kecha kechqurun shuncha yeb olay. Kecham tushib bo'pti, yotish kerak. Mana turdik, bismillah. Endi bir Odiyonga boraylik ish so'rab. Boy aka, boy aka. Xo'p, muncha yana ertalabdan tarqilatyapsan. Ochingmi eshigingizni? Aka, nima bor? Ha. Ishdan nima? Kameraga kallangni qilib ol, eslab qolsa yana bo'lmishligincha yana olam yoqolmasdan. Ha, nima ish? Ibratli bo'lmish. Sanga ish. Nima ish? Qani sunduklaringiz? U блядь, u блядь. Bitta yarar manga. Yana bir go'sht ye. Mana hayotda, mana hayotda go'sht Bitta ye. Hayotda Ambulatoriyaga go'sht. admin qilib beraymi? Yo'raymi, yo'raymi? Yeysan endi ko'tingga tiqasanmi? Yeysan-da. Shaq ish bor. Qatga chiqaman. Aka, urilib ketdi, eshikni yopyapti. O'ldirib qo'yavering bir yo'la. Ho, aka. Sanga ish beriladi, shipirib chiq. Bo'l, ko'p gapirmasdan. Shipirga bering a birinchi. Tug'asan. Sig'ilargan tashlab bo'ldi aka. O'tgan ish. Qocholmaysan, ish qilmadim deb. Kameralar ambulatoriyaga sovus qilib beradi omali. Bordi ko'ryapsanmi bu yerda? Aynilarisi. Что-то bu boy хуйет ko'ryapti. Aynilarni ham artaymi? Art yala. Ibratli bo'lmash. Блядь. Aka, kechirasiz. Tug'asan balki. Aka, kechiring endi. Bitta ayning aka. Onamdan qimmatmi ayning? San uchun bir tiyin ham emas. O'lsin ham topolmaysan, puli yetmaydi. Ha, bo'ldi. Ye, блядь. Puli yetmaydi, ibratli bo'lmash. Balki bo'lmash. Uyimga kirib olsam chiqa olmaysiz. Ibratli O'laman. bo'lmash bilan gaday bilan. Bitta ambulatoriyaga sovus somsa. Sovus. Mo'nga kiring, mo'nga. Bo'ldi, quvlashmachoq o'ynayolmaylik. Kontent olishimiz kerak. Mazza qil. Nima bo'ldi mo'nga? O'ynashmagin, bitta urib yo'lda qimirlatib yuboraman. Mo'nga kiring, mo'nga ochib beraman. Ko'raylik, eng ahvolli qilishdi. Manga bering. Mo'ni oling, qo'ying. Mana ustivolimi bir xil ekan. Yo'q, Aka, qarang mana. Qarang, Uraman hozir. Mos tushyapti. Uraman hozir. Eshikni ochib qo'ying, keyin uring. I, aka, uzr. Ye, bo'ldi aka, mana qo'yyapman. O'xshamaddi emas. Aka, chiqib ketib o'ldirib ham qo'ymang. Bo'pti, Billah. qis ko'tingni. Eshityapman. Mani eshityapsan, e? Ha, ba ketasan, maki. Oh my god. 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 Bordi ko'ryapsanmi sen bola? Gandon ko'ra olmay qoldim. Bordi ko'ryapsanmi? Aka, endi undaqa men yoshlik qilib qo'yibman. Bordi ko'ryapsanmi? What? Ha, bo'pti, bor shu. Cho'ta bu kontentimiz quvlashmachoq bo'lib chiqdi bugun. Bolalar, hozir bu boydan revansh olamiz. Mazza. Oh. Bu boyni hozir jinni qilaman, hozir planim bor. Boy, uxlavering endi. Cho'milyapman, ko'rmayapsanmi? Hozir bu boyni ko'rsatib beraman. Voy, endi o'sha planlarim bor. Tak. Aka, uxlang endi kirmasdan. Qichiyaptimi? Aka, nima qildim, aka, nima qildim, gaping? Boring uyingizga, birovni uyiga kirib ketaverasizmi siz? Boy bo'lmay millioner bo'ling a. Nima kerak? Assalomu alaykum, bratim, tuzukmisiz? Ya nima kerak bu yerga? Aka, bitta go'shtni berib keting. Sani uying tualetxona. Sizniki tualetxona. Ma Kiring, aka. не bo'lmish. Kir nahhoy. Kir. Aqling yetadimi? Aka, bo'ldi, kechiring. O'zi uying loydan. Aka, urmang endi, hop bitta udarga qolmayman. Kirgay bo'lsin, kir. Aka, yo'q, erkak. Shoshasam. Nim bor uzr endi. Unda prank qilmayman. Jama bilan olib tashlamay qilib yoting. Aka, kirmang vashi. Zinni qilib beraman. Aqlingiz kelsa, aqlingiz yetsa kiring. Kashshaga ko'rsatib beraman. Hay! Kiring, aka. Ha, hop, brachiyam, bolam. Bolam. Aka, eshigimni sindirib yubordingiz, qadam bosib. Bolam. Thank you. Bolam, bolam. Yo'qqa. Bolam. Billos. Kirma uyim. Bolam, bolam. Ay, ay, ay. Bolam. Kirma uyimga. Bolam. Tinch qo'y mani. Yegan oshing zaharmidi? Eshik ochib bermasan. Qani bu endi bu? Bit turaymi? Yo'q-a. Bo'ldi, ko'ryapsan. Aysi. Yo'q-a. Qizig'i qolmadi, yo'qol endi uyingga. Aysi. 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 Yo'qol uyimni buzmasdan. Aysi. O'zi uy emas, o'zi loyxonada yotibsan, yerda yotib. O'chir, o'chir. Betni bo'lmish. Ko'ryapsan uyda, butun umr pul ishlashingdan topolmaysan. Qayt kelma bu uyga. Bolam. Kassaga ko'rsatib berish kerak. Ha, horma. Yo'qol. O'zingning uyingga bor, uying yo'qmi sani? Importni bo'lmish bilan. Sandaqa uylarga nima deya, o'l chichiyapsanmi san? Mazza. Nima degan bir ko'tim artib olib. San baki uyingga olg'a. Ya bo'lmas. Ya bo'lmas. Ah. Uyingga skorotka. Uyingga skek. Ay. Yo'qol, suk. Siqmaga. Uying qursin sani. Uying qursin sani. Ibetli bu chiqamasanga. Oh, san. Yorramasan. Kel ketam boshingga. To'xta, san yeb ko'rmaydi. Ya bular. Shit. Bolam. To'xtasa, hozir uyingga kirib olaman. Lo'q ko'ryapsan. Bilos. Kir, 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 kir. Ay, chala. Ma, блядь. Sog' bo'lasiz, bolam. Gandon. Baki. Uyingni sog' qoldirmayman sani. O'zing sog' qoldirmayman. Bolam. Bolam. Voy, блядь. Qo'shnini nima qilsam bo'lar ekan? Bolam, bolam. Shapaloqqa yaramaydi. Bo'ldi aka, kechiring. Bolam. Qoching bu yerdan. Tinch qo'ying mani. Uyimni chayib tashladingiz. Bolam. Ya, bila. O'l, suka, o'l. Jonim ketgani var. Bolam, yo bila. Nimam bor? Qani uradiganim? Kamerangga sikey. Mas. Uyingni buzaman sani. Sog' qolmaydi uying. Ko'ta bo'q bila. Yeta olmayapsan, ulloh. Bolam, bolam. Ayni ketdi. Endi nima qoldi? Ani boyni ham bir kambag'allashtiraylik. Mo'ni sindiring, mo'ni. Bo'ldi, pishyapti uyingiz aka. Manikini ham sindirdingiz. Qalay bo'larkan? Cho'mach? Cho'chaqa cho'mach. Gandon. Yo'q, uy bermay bo'lmas. Sanaqa uylarni isitish kerak. Yo'qol. Haroma. Ko'chaman bu yerdan, ketaman mahalladan. Va. Yo'qol. Neyni.